bir necha kunlardan so'ng yurtimiz kinoteatrlarida qozoq kinoijodkorlari tomonidan tasvirga olingan yap yangi alomatxon badi filmining keng namoyishi bo'lib o'tadi yozuvchi sharof boshbekov asari asosida yangi talqinda tasvirga olingan filmda asosan oilaviy munosabatlar nafis yumor orqali yoritilgan va unda qozog'istonning taniqli aktyorlari rol ijro etishgan barchamizga qadrdon bo'lgan temir xotin badiiy filmidan ilhomlangan holda yaratilgan va yangicha ijodiy yondashuv bilan tasvirga olingan kinokartina haqida ma'lumotlarni navbatdagi lavha orqali bilib olishingiz mumkin qo'chqor qo'yning erkagi men qo'ynims odamni da erkaklar yap yangi alomatxon ushbu nomni eshitgan har bir kino ixlosmandi xayoliga o'zimizning afsonaviy temir xotin badiiy filmining yangi talqinimikin degan fikr kelishi tabiiy ammo qozoq kino ijodkorlari yozuvchi sharof boshbekov asaridan qolaversa o'zbek kino ijodkorlari tomonidan tasvirga olinib tomoshabinlar qalbidan chuqur joy olgan temir xotin filmidan ilhomlangan holda kino asarni katta bir havas bilan suratga olganliklarini aytishdi işte. badiiy filmda bugungi kunda aktual bo'lgan oilaviy munosabatlarga ko'proq urg'u berilgani haqida film prodyuseri maqsadbek quvvatov fikr bildirdi nas film film g'oyasi temur xotin badiiy filmini tomosha qilganimda tug'ildi film menda shu qadar qiziqish uyg'otdiki shunday asarni bizning kino muxlislarimiz ham ko'rish kerak deb uning zamonaviy talqinini yaratish istagi tug'ildi biz filmning ushbu talqinida ko'proq oilaviy munosabatlarga to'xtalishga harakat qildik sababi oila va uning mustahkamligini asrash bugungi kunda muhim kinokartina ikki ming yilda qozog'istonda tasvirga olingan bo'lib ijodkorlar filmda marhum aktyor murod rajabov ham rol ijro etishini juda ham istashgan edi ammo kartina suratga olina vaqtda aktyorning salomatligi yaxshi bo'lmaganligi sabab afsuski kinochilar bu g'oyani amalga oshira olmadilar murat rajabov это легендарный актер murod rajabov tengsiz aktyor edi biz aktyorni mana shu filmimizda ishtirok etishni juda istagan edik ammo salomatligidagi muammolar sabab buni amalga oshira olmadik. lekin biz ushbu kino kinokartinani marhum aktyor murod rajabov hamda yozuvchi sharof boshbekovning yorqin xotirasiga bag'ishlaymiz ijodda chegara bo'lmaydi biz sizning kinoijodkorlar bilan hamkorlikda ishlaganimizdan mamnunmiz masalan yap yangi alomatxon badi filmida rollarni bizning iste'dodli aktyorlarimiz ijro etgan bo'lsa ushbu aktyorlarga mahoratli o'zbek dublyaj aktyorlar ovoz berishdi filmga aynan mana shunday yondashuv o'ylaymanki har ikki mamlakat kino oxlasmandlariga manzur bo'ladi biz filmda robot alomatxon obrazi orqali oilaviy nozik masalalar va ba'zan biz e'tiborsiz qoldiradigan jihatlarga to'xtalishga va uni muhimligini anglatishga harakat qilganmiz asosiy maqsadimiz film va unda ifoda etilgan yumorga boy holatlar orqali ayrim muammolarni ko'rsatib berishga intildik o'ylaymizki ushbu film o'zbek tomoshabinlariga ham manzur bo'ladi kinokartinada bosh rollarni quvondiq shakirjonov canı... yulduz abduhakimova Abu Nasr serikov uron Ramani, gulmira jakilina samal nurbayeva ijro etgan hamda bosh qahramonlar rollariga mahoratli aktyorlarimiz mirzabek xolmedov muhammadiso abdulqayirov muqaddas xoliqova saida rametova dilnoza kubayeva alisher uzoqovlar ovoz berishgan o'ylaymizki qardosh kinoijodkorlar tomonidan tasvirga olingan yap yangi alomatxon badiiy filmi o'zbek kino muxlislari qalbidan ham munosib joy oladi